aka go'shti mashina rahim joyidan bering. Uyga 20 yilga bitta qadrli mehmon kelgan. Voy gupisham kim u? Bitta qarindoshingiz butun umrga ko'chib kelyapti deyman. Aka sochingizni to'kirganmi nima bola? Ha, men chuchchini ko'rsam tepasi achim tikka bo'ladigan bo'lib qolgan. Mehmon peshidan qirib jiyma seni, qizg'anchiq. 2 kilo dimba ham qo'shib yuboring. Keyingizlar qanaqa mevalar kerak? O, mevalar importnisidan bering, kakras 20 yillik qadrli mehmonimiz bor. Oho, 20 yil odamlarda betam qolmayapti. Siqilmang, mehmonni hurmati 3 kun. 3 kundan keyin ko'chaga chiqarib haydab yuborasiz. Betiga sopol tovuqday, bu nayt o'shaqdingiz, bejag'imisiz? Kuni mevangiz achchiq, gaplaringiz sassiq ekan, olmaymiz. Jon kuydirishga qaraganda toshni o'zini urug'idan kimdir kelyapti. Aka pista bodom zo'rlardan bering, 20 yillik qadrli mehmon bor. 20 yil? Ha, kelin 20 yil mehmonni xizmati qilib mazza qilar ekansiz-da. Ha, kuling, maymun o'ynatyapsiz, ha? Ha, aka yetib aytmang, bizni xotin odamasi jaqmaydi. Shokoladni shvetsarskiydan beradi. O'zinikilarga shvetsarskiydan qo'yadi. Men urug'im kelsa to'rtta qurtlagan turchi bilan kuzatib boradi. Nimaga aynan chipsini olyapmiz? Chunki bunda atirgulda hidi keladi, narxi ham hamyon bo'lib, yosh bolalarga ham allergiya chaqirmaydi. Kirlarni ham yumshoqqina qilib yuvadi. Voy, dazmol qilishga ham qiynalmas ekanman-da. Importni. Hozir hamma ayollar shundan ishlatyapti. Kakras mehmonimizga ham timsin rosa yoqadi. Bilaman, timsin zo'r. Mehmon kutadigan meni peshonam sho'r. Davay endi zingillatib ochdiqi. Dadajon! Tilla qizim. Voy, gupcham kuni bilan mehmon deb men davlana qildingiz. Qani shu qadrli mehmoningiz? O'sha qadrli mehmonimiz mana. Voy, nima mehmon bo'lar ekan? Bu o'zimizning qizimiz-ku. Bizni qizimiz. Lekin afsuski, buni o'z egasi bor. Kun kelib avaylab o'stirgan gulimizni, bizni bag'rimizdan, yuragimizni bir parchasini qo'shib yurib ketadi. Buni faqat qizi bor dadalargina tushunadi. Hozir sensiz hayotni mazmuni qani? Sen aytasan, men aytaman jon. Yumshoqroq qilding dunyoni, sen yana kichkina xon. O'ziginangga jigur murdashov uyda non yo'ligidan butilkalar sotib, ekstra non olib o'tiribmiz. Bu kishi bo'lsa yana ko'chada ichib yuribdi. Rahma, men senlarni och qolmasini ichib yuribman. Men bo'shatgan butilkalar sotib non oldingmi? Ko'rding, men ichmasam senlar och qolishasan. Shu aroq ichguncha zahar ichsangiz bo'lmasmidi? Tushunmadim. Nima dedingiz? Aya, karate tuguranga pul berasizmi? Agar bu oy 150 ming olib kelsang, kelib o'tirma deyishdi. 150 ming qayoqda bolam? Pul bo'lsa borarsan. Aroqni 50 mingligidanmi yoki 150 mingligidan beraymi? 150 mingligidan berib, bitta maza qilaylik. Qo'shni qachon qilsa bolalaringizga kartoshka bilan piyoz yedirasizmi? Bir oyda bir go'sht po'sham yedirib turing. Ana ko'chani boshida 85 mingdan zo'r go'sht sotayotgan ekan. Aka, mana shashlik sizdan yana 85 ming so'm. Bo'ldi, kecham, mana yo'q. Iltimos, svetimizni o'chirmang. Bolalarim kechasi dars qila olmay qoladi. Qarzlaring ko'payib ketgan, o'chirmasak bo'lmaydi, kelin. Akajon, yana bitta zo'ridan. Puling yetadimi o'zi? Jo'rajon, o'ylanma, pulni senga ishlatmasam, kimga ishlataman? Dadajon, oyog'im soqqasib ketdi. Magazinda junli paypoq ko'rdim. Narxi 25 ming ekan. Bittagina olib bering. Aka, 25 ming qaytimiz qolib ketdi. Ukam, senga padarka. Meni kechir qizim. Shu aroq ichguncha zahar ichsangiz bo'lmasmidi? Rostdan ham zahar ichsam bo'lar ekan. Mana bu gullar sizga juft halolim. Voy, begim, buncha qip-qizil. Sizni chiroyingizni oldida ojiz ekanliklarini tushunib, uyatdan qizarib ketishdi. Rahmat. O'zingga steak pishirdim. Yana steakmi? Ayollarni e'zozlash kerak. Faqat idish-tovoqlarni o'zim yuvib qo'yaman. Ko'nglingiz nimani tusaydi? Tuflingizni tozalab kelaymi? Sovqatmadingizmi? Menga bir boqsangiz bas, ko'zlaringiz oloviga isinaman. Aqlli ayol erining ko'zlariga tik boqmas. Ajabo, qanday baxt. Unda mana bu hujjatlarga qo'l qo'ying. Yana sovg'ami? O'zi yaqinda iPhone 17 Pro Max 2 terabaytli olib bergandingiz-ku. Bunisi mashina, pastda turibdi. Nomeriga ayolimga deb yozdirib qo'yganman. Voy, rahmat. Haloyiq, naqadar baxtliman. Shunchalar ham baxtli bo'lamanmi? Siz bundan ham yaxshilarga loyiqsiz, hayotim. Olindimi? Ha, olindi. Bir oydan beri mana shunaqa gulda aylantirib yotibsiz.
mushakka o'xshab normalniy gul o. Ko'zi o'lga qo'ydi, ko'ziga o'xshab nima aytaman u? Gulni ish bildirishini bilasanmi? Stekqani? Uyda piyoz bilan kartoshkadan boshqa hech narsa yo'q. Oqshom bozordan qilaman stekka. Menga o'zing aytding-ku, iPhone 17 olib trendda bo'lamiz deb, seni iPhone 17 ni kreditini to'layman deb ketimda ishtanim ham qolmadi. Shunaqa ekan, yangi mashina olib balo bormidi? Shang'illama, men senga o'xshab to'g'mi emasman. Mashina ham yo'q. Hamsadan yarim soatga so'rab turdi. Nima? Unda men nima qilib qo'ydim? Shu ajrashishga. Nima? Gulingga ham, o'zingga ham. Story. Voy, juda ham chiroyli gullar ekan. Rahmat, qahramonim. Rahmat. O'zingiz ham bamisoli gul. Bo'ldi. Erkak bo'lmay ol. Latta. Jo'g'alib ket, shallaqi. Onalarini ko'rsin, internetda hamma baxtli, hamma shod, chetil yurgan, yangi kiyimlar, qimmat mashinalar, ular ko'rgan odam o'zini o'likdek his qiladi. Sizlar ham er xotin bo'lib urushasizlarmi? Sizlar ham zo'rni paslarni tugab qolsa, bunday qisib chiqarasizlarmi? Sizlar ham maskilan uch tishilami? Sizlarda ham problema bormi? Hamma problema faqat bizlardami? Sizlarni ko'rgan nechta oila qisilib ketyapti-ku? Muncha yolg'onchisizlar. Bu raqamning egasi adasini erkasi. Voy, ты моя игрушка, game over, девушка. Retrikan tagiga yozadigan bu gaplaringizni yuragim pриступ berib qoldi. O'ylama gulim, sen kasal bo'lsang, Ibn Sinoni uyg'otaman. Meni yuragim zaynat, duxin yetsa aynat. Ko'p gapirmang qizaloq, hozir sevgi off trenirovka on rejimga o'ta olaman. Gapirmang menga Zerski, cho'rniydasiz reski. Namuncha osmondan kelasiz, o'zingiz kim bo'lasiz? Mamina prelest, papina gordost. Eminmisizda sertsi jo'natdingizmi? Sertsa yurak, sevish kerak. Sevmasa yurak nimaga kerak? Hozir qo'raman. Jigar, boyib qoldingmi? Ajdaniyadami? Ya, boylar bilan, bizlar radnoylar bilan. Nima gap, do'st? Sen men bilan urush qilmoqchimisan? Joyingni ayt, o'zim boraman. Hoy, ko'zingiz qayerda? Erkatoy saytda. Erkalanma, onashka, vaqt yo'q seni o'rashga. Voy, я пошутила, ты влюбился. Menga boshqa qilmang, ur desam o'ldirib qo'yadigan dugonalarim bor. Men esa bir senga zo'r. Babnik. Ya'ni babnik, просто romantik. Shkafdagi olmani bo'yi yetgan oladi. Adajonim qizini qurbi yetgan oladi. Sendagi qizlarning chiroyi, paypog'imni bir poyi. Sizdagi bolalarning sevgisidan telefonimni zaryadi uzoqqa yetadi. Malikaman, gadaylar bilan talashmayman, sizdagi maymunlar bilan vaqtcha gaplashmayman. Birpasdan keyin tekin tashiyman. Gaplashmasan gaplashma. Hammang soxtasanlar. Qizlar begona, ona yagona. Do'stlar, YouTube'dagilar kimdi bolaligi esiga tushdi? To'g'risini tan olingizlar. Agar bolaliklaringiz eslangizga tushgan bo'lsa, men qaydan bilib olaman? Shunday mana shu videoga bitta like bosingizlarda, opajon Nasriddin mana shu YouTube kanaliga bittagina podpisachilarni tarslatib qo'yingizlar. Qarab turibman 80% kanaldagi obunachilar podpisasi bosmasdan ko'rayotgan ekan. Uyat bo'ladi. Yoshim bir joyga kelib soqol qo'yib, achkilar taqib sizlar uchun zo'r narsalar qilyapman. Nima deganga bitta podpiska bilan bitta like pul turmaydi-ku, akalar, pul turmaydimi? Pul turmaydi-ku. Unday emas-da, boylar bilan bizlar radnoylar bilan nima bo'ldi? Dollar emas-ku, akalar. Davaydi. Aka shunchaga devorga gapirsam, devorda degan ovoz chiqardi hozir. Podpisasi, like. O'sha gap, boylar bilan. Bizlar radnoylar bilan. Shunaqa chiroyli qiz ko'rib qoldim. Buni qarangizlar. Vau, qaranglar meni qizim, tilla qizim qanday? Tilla qizim, asal qizim. Keyin yaxshi ko'raman-da keyin, qizim. Bugun mashi boshqacha narsa olamiz. Bugun mashi dadasi tuqqan qizni yangisini, mashi zo'rin. Ko'zlaringiz uxlamabdi shekilli. Hammaga nima deb qo'yasiz? Hammaga omad, sizni ko'rayotganlarga baxt, saodat, yana nima? Yaxshi tilaklaringiz bormi? Yaxshi tilaklaringiz bormi? Yaxshi tilak yo'qmi? Yaxshimisizlar, charchamangizlar, kuzatingizlar deb qo'ying. Muxlislaringiz ko'p sizda. Yaxshimisizlar? Esna Do'stlar, yangisi chiqadi. Charchamangizlar.
Mashina kimdir toshatdimi? Ha, uydagilarim borgan joyda tashlay qolsin deb orqamdan tashlatyapti-da. O'ldi, yana arimsirim boshlandi. Iloyim, suvdagina singib ketdi. Nima qilyapsiz? Qizimiz yangi tushgan uyga suvda singib ketsin deb suv sepyapmiz. Irimda. Ha, qudag'ay suvda singib ketish kerak bo'lsa, kelinga seping, shopirda nima? Voy, uni kiyimi qimmatda. Kiyib oldik. Emiga chiq, emiga. Dinlasangga nima qilyapsiz hamma so'zda? Irimda, isiriq balo qazolardan asraydi. Emiga tush, emiga. Ey, nimada jaqdingiz buni? Gugurtda? O'zini gugurtdan asralmagan isiriq meni balo qazolardan asraydi. To'xta. Bo'lmasa bir quchoq ajriqamchilib keyin bo'ynimizga taqib olamiz, bo'y qiladi. Rostdan. Ya nima bola, hindimi bular? Ey, kishi. Voy, kuyov bola, ko'rmana bermasangiz tushmaydi. Irimda. Ha, irim bo'lib, berim qog'illar o'zi 9 tovoq novotchay, baqa tutdi, unga berib yuboring, terimni shilib oldilaringiz o'zi. Meni pulchisi sizlardi, meni. Voy, kuyov, qo'shing, bo'lmasam kelin tushmaydi. O'zi 27 ga kirgan qizlaringizni menga sovchi bo'lib kelib, ba'zan erga berayotgan bo'lsangiz, qo'shing bola bormi? Irim boshlangiz deysiz sizlarni. Baqa bering. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Nima qilyapsizlar senlar? Sendepen Zuckerberg Facebook'ni yaratgan. Yamal 19 yoshda eng qimmat futbolchi. Senlar ho'kizlayman, menida latta talash o'tiribsanlar. Rimda jo'ra latdan o'tgan zo'r bo'ladi. Nima bo'ladi? Olimpiada chempion bo'lasanmi? Tahoyo yetib olasanmi? Ozog'i latta degan nom olishing mumkin. Undan ko'ra o'zingda ustingda ishlab bitta ol. Uy qimmatda jo'ra. Ha, eshitmadingmi? Iskandar Buildingsda endi bir xonali emas, 2 xonali uyni 88 million bosh to'lov bilan xarid qilishing mumkin. Mezbon loyihasida Yunusobod 16-kvartalda shunday ro'parasida joylashgan. To'liq ma'lumotni qaydan olsa bo'ladi? To'liq ma'lumotmi? Mana latdan o'rtasiga yozib qo'ydim mana. Qaydan bo'ladi? Sotuv ofisidan olasan-da. Rahmat, jo'ra. Ha, jo'ra bunaqa irim-sirimlardan foyda yo'q, soqqaniqi. Bo'ldi, men ketdim. Lekin men seni o'ring uchun dakkan sakrashaman jo'ra. Ha, onasini bekirini ko'r to'g'rilaydigan ish ekanda. Olovda yuraklaring bir-biringga issin. Bu o'zga sayyoralar bunaqa irimlar qaydan topyapti? Bu irimlar bir kun boshimizga bola bo'lmasa bo'ldi edi. Shanday bir-biringlarga eringlar. Emiga tush, emiga. O'ynaki o'yna, bugun mendan o'yna. O'ynaki o'yna, final muborak o'yna. Oh, do'stlar, hammani tabriklaymiz. Bizning Instagramda 4,5 million bo'ldik. O'z bunaqa videolarni kam qo'yamiz. Lekin bitta narsa aytmoqchiman. Hamma jamoadagi Oysha opaga, Nozim opaga, Toshkent akaga, Ikromga, hamma qolgan Mahsumaga, hamma biz videolarda ishtirok etgan yaqinlarimizga rahmat. Eng katta rahmatim podpischilarga, sizlar qo'llab-quvvatlab, like bosib turganinglar uchun addushi rahmat. Xudo xolasa harakatda davom etamiz. Endi yeymiz to'rt. Lekin aka juda ham kichkina to'rt aytibsiz. Bu yerda 1 2 3 kamida 10 ta odam yeydi. Qaysi birimizga yetadi? Mayli, Xudo xolasa bundan katta natijalarda bundan katta tortlar qilamiz. Undan katta natija yana qancha bo'lish kerak? 4,5 million bo'ldingiz. Qanchalik tort kerak, normal endi. Yo'q, hatto 1 metr. Agar menda tasavvur qilinglar. 4,5 million odamim bo'lsa, 1 metr ham kamida. Tortmi? Bo'ldi. Bunday qilamiz bo'lsa. 1 metrlik emas, 1,5 metrlik tort qildiraman. Bo'ladimi? Faqat bitta sharti bor. Biz 4,5 million bo'ldik, o'sha yaqin 4 million 600 bo'lamiz. Oyning oxirigacha 4 million 800 bo'lsa, 1 metrlik emas, 1,5 metrlik tort qildiraman-da. 300 ming bo'ladi, xudo xolasa oy oxirigacha. 4 million 600 bo'lgan, o'sha yaqinda bo'lamiz. 200 ga qo'shilsa bo'ldi. Hamma podpischilarga ham tarqataman, sizlarga ham tort bunday bo'ladi. Kelishdim. 1,5 metr saboy olib ketamiz, podpischilarga tarqatamiz. Endi u uchun bizning qo'limizdan kelmaydi narsa. Faqat podpischilar podpiska qilsa bo'ldi. Faqat Obidjon Nasriddinov profiliga obuna bo'lib qo'yasizlar, videoga like bosib, videolarim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada bosinglar zo'r deb qo'ysalaringiz bo'ldi. Qani ko'ramiz, oyning oxirigacha 4,800 bo'lsa, 1,5 metrlik tortmaylar, bularga alohida surpriz qo'yaman. Surpriz qo'yaman. 4 million 800 bo'laylik o'rtoqlar. Ikrom o'zimni olaverman, faqat qizlarga surpriz. Davay bosamiz, mana gap. 30-noyabrda xudo xolasa, agar 4 million 800 bo'lsa, xudo xolasa 1,5 metr tort bilan ikkilang surpriz. Videoni publikatsiyaga joylang unda. Bo'ldi, joylayveraman. Gap bo'ldi. Biz uchun g'ajab. Oqchon uchun bo'lmasa ham sovg'a olishimiz uchun buni. Ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao.